Nurik Studio yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Multfilm qahramonlarini olib keldik, xudo xolasa sizlarning xizmatingizga tayyormiz. Assalomu alaykum Nurik Studio munashari. Agarda sizlarga chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'y, beshik to'ylaringizga ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsangiz, sizlarning tug'on kunlaringizni, chaqaloq chiqarish marosimlaringizni zo'r qilib o'tkazib beramiz. Tayyorda hech qachon adashmanglar, Nurik Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurik Studio bo'lajak. Bugun tabrik loyihamiz, bir uyda o'tadi. Madad og'amizning tug'on kunlari tabriklab, umr yoshlari uzoq bo'lsin og'amizning. Yuziga kirsin. Moskvadagi o'g'illarini olib boramiz. Qizlari, farzandlarini olib choy qilib, uyni tabriklab boramiz. Bizlarni kuzatib davom eting. Nurik Studio bilan birga. Agar sizlarga tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsangiz, sizlarning ham ota-onalaringizni, farzandlaringizni chiroy qilib tabriklab beramiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Hammaga katta rahmat. Aka tabriklayman. 63 yoshlaringiz, payg'ambar yoshlaringiz bilan, xudoim, momom bilan qo'shaqarib, baxtli bo'lib birgaysiz. Axtiqlaringiz ko'p-ko'p quvonib birgaymiz sizlar birday. Aka tabriklayman, tug'ilganingiz bilan. Xudoim, bundan ham ko'p yoshni ko'rgaysiz, xudoim. Tabriklayman. Qon akam ham nomidan ham tabriklayman aka. Aka tabriklayman. Payg'ambar yoshingiz bilan. Xudoim, yuzga kirgaysiz, zam vaqtimiz oson bo'lsin, xudoim. Akam bilan, momam bilan teng qarindoshmiz. Tabriklayman, aka. Aka, tabriklayman, sizni yaxshi ko'raman. Qaptiraqmiz? Qo'yadi, qo'yadi. Qayda? Yeah.
Yeah.
I'm
Yes.
Oh,
Kızım bile, Gülseren bile iki öne tem karışıp, ahtık, çoğuluk, yoluk görüyüp oturgaylaştılar. Kulayım, bir de şuları baktılar, tahtlı boğay. Ana bağlarım der gelip, aması işlep gelip, jinağalların beri toy boğay. Aytık, Moskva'da balağınızın adından geldik, pati evlerimizin balağınızın. Мне кейсу Россиядан болар, сау болсан, саламат болсан. Бахтлы болсун ава. Шу Рамазан айында ава. Эле чакалактар болду Кудай. Рашам Россиямызга инсап берсен. Чакалактар болду. Россиямызга суат. Эң биринчи Россиям жок. Чакалактар. Рамазан айында амма тилек кылып Рамазан куат берсен Россияга тилек кылып тур Россия. Şerlem balam sabırdan sabırdan şerlem salamat bozan para kaçar bozan. Şimdi ne yapıyor? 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 Жаным деп күлдерем, күнде саған барам, сенден хабар жоқ қой, салам менен салам, мені сен алдама, барам десем барам, сүйдім сені күлдерем. Эй, жаным деп күлдерем, күнде саған барам, сенден хабар жоқ қой, салам менен салам, мені сен алдама, барам десем барам, сүйдім сені күлдерем. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман, енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман, енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Қандай қосық айтаман, айтаман.